Mashinada gaz ham, benzin ham tugabdi. Uka, chiqyapsizmi? Mana podyezdingiz eshigini tagiga mana 1 metr qoldi. Chiqasiz, ketamiz, uka. Ha, aka, men eshikkacha belgilaganman-u. Ya uka, mashinam zinapoyaga sig'maydi, yo diq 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 qilib chiqaymi, yo ko'tarib olib tushaymi? Tushib qo'y o'xshamasdan. O yangi klient onasiga gul opti-da. Ha, мужик. Har bir istagimning chorasin topgan menga to Assalomu alaykum. Ketdik a? Voy, dugosh 14-fevralga zo'r gul berdi. Daysin ham berdi. Yaqinda to'y. Bo'pti, dugosh, gaplashamiz. Amaki, xolasiz massaj qilib qo'yaman. E, mashinani ham nas qilmay yo'la xotin kalach. Ke, uka, kavlashib yuboraman, chiqmayapti shekilli-da, ha? E, nima qilyapsiz? Qo'lingizni oling, e. E, haldan beri burningni kavlab kelyapsan, miyangni sug'urib olmagin. Mashinada burningni kavlama qo'ydi qo'ltig'i, burr ambulatoriyaga admin qilib qo'yaman. E, normallik gapiring, tushing mashinadan. O'zingni bos, urush nimadan chiqibdi desa, burun kavlashdan chiqibdi deyishmasin. Seni ursam uyat bo'ladi, hozir sen tengqur ukamni chaqiraman. Davay, chaqiring. Ishongan ukangiz keldimi o'zi? Ha, jiyanim keldi, ishtoningni ho'l qilib qo'ymasang bo'ldi. Burgut, bos. Когда в тупик уткнуться пути, придется в эту яму.